Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamoliddin ochilib. Hurmatli tomoshabinlar, bugun mana Qo'qon shahri Uchko'prik tumani Guliston qishlog'iga keldik. Kecha olingan videoni yana davom etmoqchimiz. Sababi ko'pchilik kommentariyada ozgina qimmat emasmi mollarimiz deb aytishdi. Kecha gapni ochig'i qorong'ida kelgandik biz. Ozgina mollar ko'rinmay qolgan bo'lishi mumkin sizning ko'zingizga. Mana Toshkent shahrida shora mol bozorlarini chiqaryapman. Ko'p bozorlar chiqaryapmiz. Solishtirib ko'ringlar va narxini ham ko'ringlar. Ma'qul kelsa mana kiyib olishlaring mumkin. Hozir sizlarga asobi keldim yana. Har bitta molni asob tashqariga chiqarib, narxini aytib o'tkazamiz. Qo'ng'iroq qilishlaring mumkin, ekran turgan nomerlar egalariki bo'ladi. Kecha ham qilgandik bu yerda videoni. Kecha qorangiroqda ozgina shu mollar yaxshi ko'rinmay qolgan bo'lishi mumkin. Bugun yana bir ko'rib o'ramiz. O'zim ham kecha qorangida yaxshi ko'rinmagan gapni ochig'i. Ma'qul kelsa mana narxlarni polni hammasini aytib o'tkazamiz. Kelaverasizlar, mabodo endi qiziqqanlardan bo'lsa, ular aytayapti, dastavkasi bor deyapti. Hozir sizlarga videoni boshlaymiz, hurmatli tomoshabinlar, ko'ringlar, bir mazaq tomosha qilinglar, mabodo endi olmagan taqdirlaringda ham narxlar qanday bo'lyapti, ko'rib olishlaring mumkin. Sizlardan hamisha like kutib qolamiz, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli chorvashqozlari, uylaringizda mana shunday mol ko'p bo'lsin, iloyim. Shu mana shunday molxona havas qilganlar, like bir ayamaysizlar hech qachon. Va kanalimizga mehmon bo'lsalaring, shunday patpasa kunukasini bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalaring, videolarimizni ko'rib turasizlar. Uy mashinani mol to'lsin deganlar faqat like bosasizlar. Hamisha sizlar like demanglar, hurmatli tomoshabinlar. Videolarimiz keng tarqaladi. Do'stlaringizga paydosta qilib tursalaring ham yaxshi ish bo'lardi. Mana shu Telegram sahifalariga, Instagram, farqi yo'q. Qayerga bo'lsa ham shu yordam tariqasida bir jo'natib tursalaring, xudo xolasa kanalimiz tez rivoj topib ketadi. Biz mana shunday chiroyli yaxshi videolar qo'yib turaveramiz. Hurmatli tomoshabinlar, bu nemis paroda sigirimiz, hozir tashqariga chiqaramiz. Hammasini bir ko'rsatib o'tkazamiz. Videorolikni boshlaymiz, hurmatli tomoshabinlar. Qani hammaga omad, mazaq tomosha qilinglar bir mollarimizni. Hurmatli tomoshabinlar, mana molimizni olib chiqildi, mana ikkitasi. O'zi bittasi suratdan bittasini olib chiqdik. Bu mana yoriqda bir ko'ringlarchi, bir narxini bir tanishib o'tinglar, mana molni sifatiga men gap yo'q deyman. Hech bir yakkalamasdan zo'r mol deyamiz, chunki ko'rib turganlaringizni mana molni o'zingiz ko'rishlaringiz mumkin. Yo'g'on mollardan bular birinchi qorini? Birinchi qori, aka endi kurak chiqaryapti. Birinchi qoringa mana, endi kurakchi chiqaryapti. Sizning zoti? Zot aka, ana. Nemis bilan galishdi. Nemis bilan galishdi emparoda sigirlari bular, xudo xolasa. Bu nemisni chetdagi shodan kelib, kelasi qondagi fitr tug'ilganlar aka bular. Aha. Ne qanchada tug'adi bu? Aka bular 8 oyga bordi. 8 oyga bordi. 9-oyga oyga o'tib tug'adi, xudo xolasa. Bir oy 40 kunda tug'adi mollar. Aha. Bo'ldi. Narx qancha edi buni aka? Tak. Aka narxini 50 million deyapsiz, kelishtirib beramiz. 50 million? Ha, 25 milliondan. Ikkalasiga. Ikkalasiga 25 milliondan 50 million aytilyapti. Aha. Kam bor, o'tib berasiz. Bilib o'tib beramiz, aka. Suti nechta bo'lardi, aka? Aka, suti birinchi tug'ishiga 20 tadan tepa deb beradi, kafolatini beramiz. 20 tadan ko'p beradi. 20 tadan tepa deb beradi, aka bular. Bo'ldi. Chunki sheriklari bular sog'ligi aka, oldin sinovdan o'tgan bo'lar. Aha. Mana hurmatli tomoshabinlar, 20 tadan oshiq sut berishar ekan. Xullas, kafolati mana aytilyapti. Ular aka, mana otlarni bir ko'rsating mana aka. Aha. Ularni mana otlar, yuvoshliklar, hamma yo'g'i joy-joyida bular. Nima berib boqish kerak 20 ta sut berish uchun? Aka, bizniki qishloq sharoitida oddiy silos bilan aka somondanlashtirib, aha. Ikki mahal beramiz, bir mahal o'rtasiga kunjara bilan suv beramiz deb aytdi. Bo'ldi aka shu. Shu holatiga 20 litr suv beradi. 20 litr beradi aka. Bular zotli mollar. Bo'ldi. Bo'ldi mana hurmatli tomoshabinlar, ikkovi ham pashta nemis bilan galishdan chashgandingiz-a? 25 million so'mdanga baho aytilyapti. To'q bog'os birinchi qoringa. Hali tushiyormagandingiz-a? Yo'q, tushiyorgan. Tushiyormagan. Bo'ldi. Bular narxini mana tanishtirib o'tib ketdik. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rib yana bir ko'rsatib qo'yishim mumkin. Mana orqa oldilar mana sizlarga. Jinday sho'xlik qilyapti. Bular hali buzov, hali tug'magan. Endi orqalarini ko'rsatib qo'y, bitta joyda tursa bo'ldi bu. Qimirlamay tur, ozgina. Mana orqalari. Yes, gap yo'q lekin. Bunimiz chista nemeski paroda. Toza nemis paroda sigir. Kurakchi chiqarmagan bo'g'oz, a? Bo'g'oz 8 oyga boryapti, 7 oy to'lib 8-inchi oyga o'tdi aka. 8-inchi oyga o'tdi bu, mana. Bu haqiqiy tozasida, mana ko'rib turganlaringda. Bo'g'oz aka, bu mana molni mana bunday ko'ring aka, mana bu. Aha. Mana aka, yaxshilab ko'rsating buni. Buni aka o'tgan yil bitta yerga
Samarqandga sotilgan buni. Samarqandga sotildi. Sheriga. Tug'ilganda ukasi. Sutini ichdi buni? Birinchi o'zimiz chetda soqqanimiz 35 litr soqqanmiz birinchi tug'ishida. Birinchi tug'ishda 35 litr. Sheriga ha ukasini. Ana soqilgan chetda. Lekin bu toza meymiz aka. Birinchi tug'ishda 35 litr sut berdi deng-a? Sheriga ha. Yana ko'payadimi yo'qmi u suti? Aka, bizning qaysi keyin tug'maringiz ko'payib ketadi hali. Sut hamma molda ikkinchi tug'ishda ko'payadi. Uchinchi tug'ishda yana ko'payadi. Buni ortiqcha maqtash kerak yo'q. Bilgan odam ko'rgan odam biladi. Aha. Hop. Shuncha sut berar ekan mana hurmatli tomoshabinlar, narx qancha ekan? Narxi 26 million deyapsiz aka. Narxi 26 million so'm-a? O'tib berasiz. O'tib beramiz endi aka. Mana hurmatli tomoshabinlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Ha, hozir hammasini birma-bir olib chiqib ko'rsataveramiz. Ma'qul kelsa mana kelib olaveringlar. Ma'qul kelsa telefon qilinglar. Maslahat so'ranglar, bozor narxiga solishtirib ko'ringlar. Bunaqa mollar bozorda qanchadan sotilyapti? Bozorga chiqib ko'ring avvalo. Toshkent shahrida kuzatib bor ekan bo'lsangiz, Toshkent shahrining mol bozorini ko'ringlar. Bunaqa sigirlar qancha narxga ketyapti? Ana o'shanga qarab bahosini berib, pichib, u masalan 26 million degazni bay o'tib berasiz, to'g'rimi? Ha, o'tib beramiz, aka, o'tib beramiz. O'tib berlar. Aytilishi shunaqa bo'lyapti. Bozorda ham masalan aytiladi, faloncha deydi, bab o'tib beradi. Endi hisob bilan aytyapmiz, 30 million deyorgan aka bo'lmayapti. Kelishtirib aytyapmiz, kelishtirib beramiz shunday. Kelishtirib? Kelishtirib beramiz. Lekin olib ichib sigir qiladigan odamni sigirim oldi. Bo'ldi, gap yo'q. Hurmatli tomoshabinlar, mana kelishlaring mumkin. Haqiqiy sifatli oldi. Mana o'zim ham haqiqiy ko'rib turibman. Mana juda boshqachasidan, juda zo'ridan. Maqtash emas, boshqa emas. O'ta katta bo'lib ketadigan mol bu, xudo xolasa. Ikkinchi, uchinchi tug'ishga sut ko'payib ketsa kerak menimcha. Так, bu hozir baylovda turganim uchun ozgina shumligan qilib qo'yadi. Bu rossiyskiy poroda. Menimcha shunaqa. Voh, yexhe go'dan qarang. Baylaylar, hammasini birma hammasini mana shunga teramiz, hurmatli tomoshabinlar. Hop, baylang, mana shunga terak hammasini yorug'da chiroyli qilib bitta ko'rsatib o'taylik ularni. Voy jonivor, ko'z tegmasin, mashallah. Bir oyga beraman. Moling bo'lsa shunday bo'lsin deydi. Bu yoqdan lekin ozgina quyosh tushib qolar ekan. Mayli, mana bunday qilib ko'rsatsak bo'lar ekan, bunday qilib. Bu yerdagisi mana. O. Yaylovga chiqqanda bir o'ynab olar ular. Mana hurmatli tomoshabinlar, jemiz yetganicha olib chiqdik. Yorug'da sizlarga boshqacharoq, chiroyliroq ko'rinadi. Ichkarida hali qoldi ko'pi. Boricha mana bu yoqqa olib chiqdik. Hozir sizlarga polni hammasini narxini tanishtirib o'tib ketamiz. Hop. Qaysindan boshlaymiz? Mana shundan boshlaymiz-a bo'lmasa. Mana bu ikkinchi qorin-a? Ikkinchi qoringa, ha? Ikkinchi qoringa bo'g'oz molidan mana. 8 dan o'tgan, 9 ga borib bo'ldi. O'zimizning mollardan. Rossiyskiy mollardan. O'zimizning rossiyskiy paroda sigirlari. Ikkinchi qoringa bo'g'oz suti qancha aka buni? Aka 20 litr beradi aka. 20 litr sut beradi. Birinchisida 17-18 bergan. Birinchisida 17-18 berdi. Hozir endi ikkinchi qoringa xudo xolasa 20 taga chiqadi. Ha, xudo xolasa chiqadi. Narx qancha buni aka? Narxiga 22 million so'm. Narxi 22 million so'm aytilyapti-a? Ha, jonoras, bu o'zimiz savolgan o'zimiz dehqonchilikmi o'g'il? Aha. Azivosh. Bo'ldi mana. 22 million narx aytilyapti, ikkinchi qoringa bo'g'oz 20 ta xudo xolasa sut beradi. Rossiyskiy paroda sigirlar mana. Ma'qul kelsa mana kelishlaring mumkin. Bunisini ham mana ko'rsatib qo'ydik. Yuvosh, beschov savlular. Nemis molla aka bu. Bu nemis. Nemis paroda sigirlari mana hurmatli tomoshabinlar ko'rib turganlaringdek, bu birinchi qorinmi? Ikkinchisi. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ikkinchisiga bo'g'oz. 8 oylik bo'g'oz. 8 oylik bo'g'oz. Xudo xolasi tug'ib beradi. Sutlari ko'p buni ham, a? To'g'ri buni, ha. Nechta sut beradi aka? 20 ta bergan. Bu osha bilan yemiksa. Yana qo'shadi-da. Birinchisida 20 litr sut berdi. Endi yana qo'shilar, xudo xolasa. Hamma moldagi shunaqa, ikkinchi tug'ishda ko'payadi. Hamma biladi buni. Mana orqalarimni chiroyli qilib ko'rsatib qo'yadigan bo'lsak, sizlarga yorug' kunda mana kecha endi ozgina qorang bo'lib qolgan. Bugun mana ko'ringlarchi. Bu 24 million aka bu. Ha, bunon 22 bilan-ya. Так, bu 22, bu 24 ekan, hurmatli tomoshabinlar. Men ozgina adashib ketdim. 24 million so'mga baho aytilyapti-a? Tishi 6 ta. Tishi 6 ta. Bu birinchi qorinmi? Ikkinchisi. Ikkinchi qoringa to'q bo'g'oz. Ikkinchi qoringa to'q bo'g'oz, 8 oylik bo'g'oz mana. Bu nemis sizmi? Nemis paroda sigirlari. Suti 18 ta bergan ekan. Ikkinchi qoringa ko'payadi-a? Ikkinchi qoringa xudo xolasa ko'payadi mana. Ma'qul kelsa mana 24 million so'mga baho aytilyapti. Kami bor aytilishi 24 million so'mga aytilyapti. Bozorda ham masalan aniq o'sha pulga sotadigan puliga aytmaydi-ku, masalan. Kesalaring, misol tushirib olishlaring mumkin. Aytilishi 24 millionga aytilyapti.
Bazarda ham ko'p pul yetadi, lekin o'tib beradi baribir. Xo'p, bu yerda mana haqiqiy chista nemis parodasi kerak, ko'rsatib o'tdim. Bu 26 million so'mga baho etilayotgan. Birinchi qoringa hali xunajim bug'os bor. 8 oylik dedingiz-a? 8 oylik ekan. 8 oylik to'q bug'os. Chista nemiski paroda. Yosh narsa hali chiqmagan-a? Chiqmagan, endi chiqmagan. Buni sherigini 35 litr sut berdi dedingiz. Berilgan buni ko'yasi. Birinchi qorinda. Birinchi qorinda 35 litr sut bergan ekan, hurmatli tomoshabinlar, agar haqiqiy sutga olaman degan bo'lsangiz, mana haqiqiy sut beradigan nemis paroda sigirlari olishingiz mumkin, 26 million so'mga baho etilyapti. Bozor narxiga solishtirib ko'ringlar. Kelib berdi, mana yedishsini, boshqasini bir hafta mumkin sinab olib kichingiz mumkin. Jizzaqqa, Buxoroga, Samarqand, Navoiy, o'sha taraflarga, Toshkentga, O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz deyapti. Agar bir joyda 10 ta ko'proq olamansangiz, ko'pchilik kelib, quvni qo'shlar, mana bir 3-4 kishi bo'lib, 2-2 ta olsangiz ham 10 ta bo'lib qolar. 5 ta olsa ham, 5 ta olsa ham dastavka bor, ha? 5 ta olsa ham dastavka bor ekan, hurmatli tomoshabinlar. Agar arzonchi mol olaman desangiz ham qo'ng'iroq qilib qo'yishingiz mumkin. Akamizda arzonchi mollar ham to'g'ri berishi mumkin ekan, shunday deyishyapti o'zlari. 10 millionlik mollar ham bormi aka? Top beramiz. Topsa bo'ladi, ha? 10 millionlik molga qurbiyat yetdi deganlar, mana 10 millionlik mol olishingiz ham mumkin, 12 million, 20 million ketaverar ekan. Bu yerda mana buni ko'rsatganimiz yo'q-a? Ha, buni ko'rsatganmiz. Buni bugun ko'rsatdik-a? Yo'q, bu hali ko'ringan. Kecha ko'rsatganmiz, bugun yorug'da yaxshi ko'rsatdik. Bu rossiyskiy paroda. Rossiyskiy paroda sigirlari. Nechta tuqqan? Bu ikkinchisi ana. Ikkinchi qoringa bug'oz. Ha, tishi 6 ta. Tishi 6 ta chiqqan, ha? Ha. Sut ko'p, ha, buni ham. Aka, buni 25 litr garantiya beramiz bu. 25 litr sutiga garantiya. Ha. Mana orqalari, molni ko'rinishi mana sifatli va yirik narsalar, yo'g'on narsa. 26 million so'mga baho etilyapti. 26 million so'm ekan bahosi, hurmatli tomoshabinlar, mana bir yaxshi ko'rsatdik. Kelishtirib beriladi. Bo'ldi, buni ham narxini bildik. Mana endi ikkinchisini ko'rsataylik. Ichkarida hali mollar ko'p, shunga endi ozgina tezroq nima qilib boramiz. Bu qanaqa edi? Nemis paroda bu. Bu ham nemis paroda. Ikkinchi tug'ishga. Bu sutiga 20 ta aniq 100% garantiya. 100% garantiya 20 ta sutga javob deng-a? Bo'ldi. Narxichi, narxi? 24 million so'mga baho etilyapti. Bo'ldi, buni ham narxi mana aytildi. Yorug' yozda ko'rsatilyapti. Sobi sizlar uchun. Kecha yana qorangida ozgina anaqa qildim. Bular bor, mana rossiyskiy bular. Yo, galishtirmayman. Bu nemis. Nemis ham o'tdi. Bu nemis. Nemis paroda mana, hurmatli tomoshabinlar. Tug'magan, ha, hunajini? Sal kuragi yo'q. Kuragi ham yo'q, birinchisi bug'os lekin, ha? Bug'oziga aniq 7 toyga aniq. 7 toyga borib qoldi, 7 toylik. 7 toylik. 7 toylik bug'os sigirlardan nemis paroda mana. Narxchi? Bu 25 million bo'lib ketdi. Narxi 25 million so'm. Mana. O'tib beriladi, ha, narxidan, xudo xolos. 25 million so'mga mana, hurmatli tomoshabin, sutini ishda buni. Endi aka, bu ham 20 tadan kam bermaydi. 20 tadan kam bermaydi. Birinchi tug'ishga. Birinchi tug'ishga. Birinchi tug'ishga 20 tadan kam bermaydi. Kam bermaydi, birinchi tug'ishga. Bo'ldi, mana buni ham olib qo'ydik, hurmatli tomoshabinlar, bunisi bor mana, yonida. Bu galishda ham, bu ham birinchi qorin, ha? Bu birinchi qorin bu mana. Birinchi qoringa bug'oz. Bu 8 oydan o'tdi. 8 oydan o'tdi bug'oz degan mana. Narxi qancha endi, aka? 22 million. Narxi 22 million so'm. Hali tug'magan, tish chiqqan. Tish endi ikkita chiqardi. Tishni ham chiqaryapti. 7 oylik bo'g'ozmi yo 8 oylik? 8 oylik. 8 oylikka bo'g'oz. Mana yana soyotdi mana jon. Aha. Nihoyatda yuvosh mollar. Bez sho, bez belo sog'lora. Nihoyat bez sho. Bo'ldi, bunisi qanaqa edi? Bu galishdi. Bu galishdi ham, bu ham buzovcha hali. Ha, bu ham buzovcha hali. Lekin bo'g'oz, ha? Ha, bu 6 oylik bo'g'oz. Bu 6 oylik bo'g'oz mana. Buni ham sut ko'p bo'ladi, xudo xolasa. Bergan bo'ladi. O, taglarda o'zi aytib turibdi mana. Galishdi endi sut ko'p bo'ladi, hurmatli tomoshabinlar. O'zingiz bilasiz. Mana taglarini qarang, suskalarni. Mana. Mana yerlari. Narxini qancha ekan buni, aka? Narxini 23 milliongacha baho etilgan. 23 millionga etilgan, ha, bahosi. Kechagi narx mana. Hurmatli tomoshabinlar, pastda mana ko'rsatib qo'ydik, bu tarafda mana sigirlarimiz birma-bir yorug' yozda bir chiroyli qilib ko'rsatib qo'ydik, ko'ringlar. Ana endi sizlarga ichkarida bor, hop, bu yerda joy qolmadi. Buni ham aytdikmi narxini? Yo'q, endi aytdim. Mana buni mana yorug' paytda ko'rsatib beraylik. Bu tuqqanmi oldin? Yo'q, birinchi tug'ish xunajim. Xunajim? Aha.
Gelişti mi? Şahkı durulma gözüm. Mesniz çetteki mesniz. Bu hem en çok kötüler halkalar yoğun agen. Şimdi ha. Şu da katta sıfatlı mallarda muket edigen mal agen bu. Şu suyayı buzu agen maşin ha. Birinci karınge boğaz. Kaçı da toğadı agen bu? Boğazda bir ay toğadı. Bir ay da toğadı. Sütü köp. Sütü zor bunu. Sütü zor. Narhçı. Narhçı 25 milyon TL. Narhçı yan zor değil. Sütü yan zor, narhçı yan zor. Bolla. Yani dale paçah mallar, pulu geyerse, sütü geyerse bular. Bu mallaram pulu geyerse, sütü geyerse. Gövdesi geyerse. İyi kısım mallardan yok aslında da. Çıkıp olsa. Çıkaramaz. Allah Allah sen. Sütü mallardan çıkıp olsa iyi ana kast. İyi kısım oluyor. Hürmet tamasha bile bir mene. Qolgan mallarimizni ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Shu bilan videoni tugatsak bo'ladi. Yana bitta firma bor aytmoqchi. Uni ham ko'rsatamiz. U yerda ham mol bor. U yerda bor. 20 tacha bor ekan mana. Bunisi mana hozir arzonroqmi yoki qimmatroqmi? Arzonroq. Qancha narxi aka buni? 15 million. Narxi 15 million so'm. Bu ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ha. Ha, kechkiroq. Kechkiroq bo'g'ozda. 6 oylik, 4 oylik. 4 oylik bo'g'oz, ha? Nimasi qanaqa edi zoti? Galishdingiz. Zoti galishding. 4 oylik bo'g'oz ekan 15 million so'mga. Bunisi bor navbatdagisi mana. Sal endi shu narxiga arzonroq mana. Yonidagi arzonroq, ha? Bu ham arzonroq. Qancha? 16 million. 16 million. 16 million. Bu ham galishding, kechkiroq bo'g'oz. Kechkiroq 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik bo'g'oz, ikkalasi 4 oylik. Bo'ldi. Qancha narxida? 16 deysiz, ha? 16 million so'mga aytilyapman molimiz mana. O bunisi bor, bu ham birinchi qori, ha? Hammasi birinchi qori, aytib aytdim. Bu yerda mana hammasi birinchi qori. Narx qanchadan bular hammasini? Hammasi aka. Mana mana shu narx qancha bo'ldi? Bular mana birinchi qori ekan, ha? 22 million. Mana 22 million, to'g'rimi? Mana 22 millionlik molni ko'rsatib beribsizlarga. 7 oylik aniq bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz ekan mana. Uzoqdan ko'rsatadigan bo'lsam, mana holat. Xo'p, hammasi bu yerda birinchi qori, hurmatli tomoshabinlar aytilyapti. 20 qancha dedingiz? 22 million. 22 million so'mga baho aytilyapti. Bunisichi? Bu ham shunaqa 7 oylik bo'g'oz. Xuddi shu narxda, xuddi o'sha pul. Gavdasi bir xil egizaklar. Egiz tutqanda qanday egiz tug'ilgan haqiqat? Yo'q. Ha, yo'q, men birga kelgan demoq. Bitta partiya. Bitta partiya degan bo'ldi. Bitta partiya. Bu ham birinchi qori, ha? Birinchi qori. Bu nemismi? Ya galishdingmi? Galishdingiz zot bu aka. Galishdingiz zotidan. Birinchi qoringa. Narxi ham 23 deyapsiz. 22 million. 22 million deyapsiz. To'g'risi 20 ga 5 million. Bu yerda aslan bu yog'i 22 million bo'layaptimi yo mo'li arzonroqmi? Arzonroq. Bular 20 million. 20 million. Bular 20 million so'mdan. Nechinchi tug'ish bular? Birinchi. Bular ham birinchi tug'ish. 20 million so'mga aytilyaptiki mana. Birinchi qoram bu ham. Nemismidi bu? Yo, galishdingmi? Galishdim bular. Hammasi galishding. Galishdim. Ikkita nemis bor. Ikkita nemis bor. Ha, bunisi ham bor mana galishdingmi bu? Galishdim. Birinchi qori, ha bu ham. Birinchi qori. Bunga 20 million bo'lyapti. Bunga 20 million aytilyapti. Qancha tug'adi mana shu? Bu 2 oy tug'adi. Bu 2 oyda tug'adi. Sut ko'p mollardan. Bular ko'rdi tashqarida. Bular ko'rildi. Mana. Bitta qoldi u yapaloq. Yapaloq qolib ketyapti bu yerda mana. Bo'yi pastroq, lekin o'zi iyenli juda. Narxi qancha edi mana shuni? Narxi 23 million so'm aytyapti. Narxi 23 million so'mga. Sutu ko'p, ha? Nechinchi qorin bu? Birinchisi aka. Birinchisi. Hammasi birinchisi. Bizga shu yo'q. Shu yo'q. 23 million dedingizmi? 23 million. Mollar nemis, ha? Nemis qancha? Nemis 25 milliondan dedik. Ikkalasi nemis, ha? Yonma-yon turgan. Ikkalasi nemis, hurmatli tomoshabinlar. Qanchasi kerak? 20 litrga javob beramiz. 20 litrga javob. Aha, endi oshig'i bor edi, 20 litrga javob beramiz. Aha. Bo'ldi mana. Hurmatli tomoshabinlar, hamma molni bir ko'rsatib o'tib ketdi mana yorug' kunda. Chiroyli ko'rindi deb o'ylayman. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, mana shu nomerlar yonib turadi, akalarimizniki bo'ladi. Dastavka olsangiz, mana dastavkasi bor ekan, 5 ta olsangiz ham dastavka qilib beramiz, deyapti. O'zbekiston bo'ylab ekan bu dastavka. Hop. Mana birinchi qoringa bo'g'oz. Xudo xolasa galish temporada tug'ib berishi ham aniq bo'ladi, xudo xolasa. Nasib bo'lsa, yaxshi kunlarga olib boqinglar, omad tilab qolaman mana shu chorvosh qo'zlariga. Oylar va boqinglar sut yo'nalishi bo'yicha mana molimizga yetmaydi, eng ko'pi beradiganini eshitib qoldik. Men 35 litr ekan. Sheriga beryapti ekan 35 litr birinchi qoringa. Qolganlari ham qolishmaydi, puliga yarasha hammasi. Qo'ng'iroq berasizlar. Va kelib olishlaringiz mumkin. Ko'p ko'rib ketishlaringiz mumkin. Yaqin atrofda bo'ladigan bo'lsangiz, bir bunday kirib ko'ring.
Mana shu Qo'qon shahridan ko'radigan bo'lsangiz yoki Farg'onadanmi, uzoqroq joy. Endi u Samarqandlardan kelish ozgina qiyinroq, lekin kelsa masalan ko'proq olishga arziydigan bo'lsa kelishlari mumkin. Omad do'stlar, shunaqa gaplar. Hozir ikkinchi fermaga boramiz. U yerda ham sigirlar bor. Ularni ham sizlarga mana shunday chiroyli qilib ko'rsatib ketamiz. Maqul kelsa qo'ng'iroq qilib o'rasizlar. Hammaga omad. Like bosmaganlar bitta-bitta like bosib yuboringlar.